Akalar, nima deyapti molimiz? Qizil molimiz. 6 oylik o'g'ilga. Qashqa bolaligimiz qo'nadim. Hozir yangi partir shekilli keldi. Nima deyapti? Akalar, nima deyapti? Video davomida yilni boshlaymiz. Ketdi. Dang'ir-dung'ur ketdi. Dang'ir-dung'ur boshladi aka. Ma'lumotlarni bering. Anisi 6 oyda o'tgan bo'g'oz. Uchinchisini yo ikkinchisi tug'adi. Mana keyin xatolarni olib qo'ying. Ikkinchisi ekan. Keling, olib keling bari. Boshinglarni zo'r mana. Mana. Chapon tanlamas ekan. Chapon yo'q. Molimiz qizilga. Endi sigirimizga ketdik. Bolasi qo'raqchi. Ko'rsatgan ekan, yetarli ko'rsatib beraman qanday. 7 litr suti bor. 7 litr. 6 litrga sinab olishadi bir sipara sutga. Bolasi qo'narchi, bu ham 3-qori. Mana bunimizni ham olib qo'ying. 8 sutga. Bolasi qo'narchi buni. Voy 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 voy. Yuvosh zo'r. Bu ham 3-qoringa. Ana shundan boshlaymiz ma'lumotini. Boshlaymiz. Mana qayerda u? Mana. Bo'laveradi. Voy voy voy. Sementalga shunaqa. Ukasi ekan. Ukasi. Sal yaqin. Eston bo'g'oz, Estoniyadan. Orqa chetlari bir xil. Aynan olib beradigan aka. Mana. Chaqqon yuraverar ekan. Narxini ayting endi. Narxiga 22 xayrli beramiz. Bo'ladimi? Shuning. 21,5 bor. Bo'ldi. Dastlabki vodiydan O'zbekiston bo'ylab kelishlar. Sigirimiz boshladik. Bolasi xonasi. So'skalarni sog'ib yuvoshing. 4-kun. Aşağı paytda 4-kun bo'ladi. Bugun 3-kun bo'lsa kerak. Akalar. Voy voy voy. Bolasi silliq. Mana akalar, nima deyapti molim? Bittadan yoqib qo'yan bo'lsa, bittadan like bo'lsa, obuna qo'yasizlar. Buni akalar narxini ayting, narxi qiziq bizga. Narxi 26 kan bu. Jicha balandroq tushirsam indamaysizmi? Bo'ldi aka, bobor aka. So'skalarni qaranglar. Yosh bola ham sog'averadi. Yoshlik-ku mana. Chap o'ng yo'q. Bo'ldi, endi shved molimizga. Shoxlari ham originaldan, o'zi ham, bolasi ham Estoniyadan. So'skalarni qaranglar. Tur joyda. Telefon qilinglar akalar. Shuni talashmasdan bittada bab bor aka. Mana. Bolasi. Mana bolasi aka. Mana ketdi. 8 suti bor. 8taga. 8tasini olaveradi. Tishlarini hozir ochib ko'rsatadi. Atalab po'choqlab bersalar 12 ta 14 ta beraveradi. Bunaqalarga chiqadi. Barda berishsa bo'ldi. Voy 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 voy. Ko'rsatib beramiz o'sog'im. Necha pul narxi? 26 xayrli beraman. Endi o'zim tushiraman. Tushiring. 24,5 desa nima bo'ladi? Buni olgan 24,5dan ketdi qo'yib. Bo'ldi. Endi sog'im ma'lumotlarni berasan. Bo'ladi. Bo'ldi. Bolasi ham silliqqina. Och, yeng. Mashalloh, tishini qarang, janob 8ta. Bo'ldi. Keling, bo'ldi. Bu oq parigimizga olib qo'ying. Mana tishlar 8 ta. Buyurlar, shuni ko'rsatib keyin sog'ib beraman. Mana mashalloh deb bersan 6 kurash. Hozir taqroq kerak. Yedirilyapti akalar. Ko'ring mana, yedirish boshlandi. Bolasi bir oyda o'zi pulini to'lab bersa kerak akalar. Men nazar. Keyingi mana shu paytga ko'p sigir olib beradi. Sigir gulini olib beradi, xudo xohlasa. Bolasi ham qora bayirdi. Hisobda qop-qora, bitta kallasida peshonasida oq bor. Ikkita yoqda oqi bor. Boshqa yoqlarda yo'q. Oqi mana kimniki. Onasiga o'xshaganda bu ham. Onasini bolasida ekan. Mazza qilishadi olgan odamlar. Sizdan kichkina bola ham sog'adi-ku. Dastlabki o'zimiz borib ko'rsatilib, yoshligini borib ko'rsatib beriladi akalar, qiynamasdan molimiz porter mashinada boradi. Bo'lindi. Yedirilindi. Akalar, bunaqa zo'yka bor ekan deylik. Mana shundan sutga olishsa 80 000 mana shunaqa. Kattasi 80 000, kichkinasi 25 000, 30 000 shunaqa. Bitta sutkasidan mollar mashashib ketadi deydilar. Chatanag'ini ochib turib beradi. Olib keling, mana kamerani ko'rsatib bering. Surkashni ham qanaqa surkanadi bu. Shunday surkaysizlar, qaymoq qo'shadi o'zi. Qaymog'i singari. Mana shunaqa. Bitta surkaysiz bo'ldi, mol chotini ochib beradi. Mashalloh, qo'y. Nima deyapti? Uka, nima deyapti molimiz? Lak lak. Ayamay bosamiz akalar. Qo'yiqlik qaranglar, qaymog'i rasmi chiqib turibdi o'zi bittada. Ana molimiz ko'rishib qaytarib turibdi. Bitta qo'ra qilib turib, bolasi 1 oylik bo'lgandan keyin qo'yib yuboringlar. Shevet pulida 50 millionlik molni tayini qochiradi bu molimiz. Sutdan beradi. Sog' bo'lsa olamiz Voy, akalar. Aka, olib qo'yma. Rasm qo'l tegsa tushadigan manba. Akalar, obunachilarimga o'zim ushlagim kelib ketyapti, oqim kelib ketyapti, yumshoqligini ko'rgim kelyapti. Yumshoq akalar, qo'l tegishiga tushadi. Chapidan turishini qaranglar. Bittadan mana shunaqa like bosib ketsa bo'ldi. Qaranglar. Akalar, molimiz silliq bo'lsa ham tug'ib beribdi. Alloh bergani. Mana farishtasi. Molimizni ko'rish qaytarib turibdilar. Sut qaranglar, sutni. Zo'yka bo'yka kerak bo'lsa ekan, shuni ko'pigini olib sutga olib o'tkansizlar. Yana molimiz dumini ochib berishini qaranglar. Xudo xohlasa buni sotmaysizlar. Tim kun bolasini olasizlar bu molimiz. Mazza qilasizlar akalar buni olgandan keyin. Nima to'g'ri o'tirib olay? Mana akalar bo'ldi. Bilishdi mana. Mana shuncha sut berdi mana shu molchamiz. Mana suti bor. Bolasiga qo'yib beramiz. Keling, bu paqirga qo'yib bering, ko'ring. Sutni qo'yib oling. Rasmi chiqib qolyapti paqirda akalar. Keyin Pashti to'libdi. Idiring. Mana akalar. Mana ketdi, yedirilyapti. Tepsa bepul mol. Yo'qalardan ayb topolmaysizlar. Ha, ayb topolmaysan. Like bosib obuna bo'lib qo'ysin. Faqat like bilan obuna, komment. Onun bilan kechib yursin. 70 metr uchadi. Ana. Bo'ldi, strop. Daha shuncha metrga uchadi bizniki ham. Hali 3 ga gapirishyapti, 120 metr uchadi. Bo'ldi. Idirar bo'ldi. Jonim, o'qitib. Buni maqtamaslik kerak, yo'q, qarab turib maqtash kerak bu molga. Keyin, oy. Voy, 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 yerlari yumshoq bo'lsa-da mazza qiladi. Mazza deganlarga akalar like bosib beradi. Bundan ortig'ini topolmadim, dedi. Molimiz cho'chib ketdi. Kameradan cho'chyapti molimiz. Mana akalar, molimiz xayol surib turibdi mol. Bolasi ichi ketdi bo'lmasin. Qurra qilaman, sut kerak emas. Qura qilib qo'yib yuboraman, maza qiladi deganlarga like deydi. Vay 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 vay. Mashalloh kommentariy mulla kelinglar akam halidan beri aytyapti. Gap eshitilmayapti. Lazzat buni tagiga. Gap eshitilmayapti akalar. Qarang, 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 qarang. Maza qilyapti buni oyog'ini. Sog' bo'lsin akalar, oldinroq. Nima bo'lyapti aka? Endi mana laykni bosinglar deyapti. Maza qilib sog'aydigan odamlar olsinlar. Qochoqlar olsa, stolchani qo'yib olib, xolasa yulduzni, xolasa ahror mashinasini qo'yib olib, o'tirib sog'ishadi. Choy ichib sog'ishmaydi. Nima deysiz? Nima sog'ishmaydi? Shashlik sog'ishadi. Tortib, gaplashib sog'averadi. Yoniga ukasini olib kelib olib, tagiga tiqib olib sog'ishadi ikkalalari. Bolasi ham o'zi pachka bo'lib qoldi. Panda, panda 2. Uka, oxirida bitta skidka qilib beraman sizga, men oxirida hisobini. Bo'ldi. Ketdi. Aka bo'ldi, bolasiga qo'yib bering endi maza qilsin. Bittasi qoldi, keyin ko'rsatib qo'yish bittasini. Mana. Ishonmaydiganlarga mana akalar. Bittasi hali turibdi. Mana bolasiga qolsin-da. Buni ham tekshirib yuraman. Bo'ldi, olib sutini ko'rsatib bering bo'ldi. Buni olib keling. Mana bu yerga qo'yib qo'ying. Ko'ring ko'pigini. Hammalar bepul. Ko'pigimiz. Mana akalar. Qaynab o'zida aka. Skidka deb berdingiz obunachilarimizga ayting. Bomba qilib beraymi oxirida bitta. Oxiri bomba. Qo'lingizni bering. Skidka qilib beraymi? Mana, necha puldan edi ikkovini? Ikkovi 49 edik. Bo'ldi, 24 dan ketdi siz obunachilaringizga. Xursandmisiz? Ketdi. Bor baraka. Yana kami ham qilib beraman. Dastlabki Saudiydanman akalar. Qolgan ma'lumotlardan bilan keling. Ya'ni bo'g'ozni ham U bo'g'ozni aytavering o'zingiz. 21,5 qo'ydingmi? 21,5. Keling, uni ham sizga obunachilaringizga 21 million ketdi u ham. Bor baraka. Kami bor, uka, bo'ldi. Aloqa chiqsin. Bola seroq bola ham turdi. Nomerlar sizlarni kutib turibdi. 15 milliondan 45 milliongacha mol bor. 50 gacha ham bor. Bo'ldi akalar, qolgan ma'lumotlardan bilan kelishaverasizlar. Hammaga rahmat aka.